أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اصلح لنا نياتنا وذرياتنا وأحسن ختامنا يا أرحم الراحمين. أما بعد، دليل الطالب كتاب درس مزدام الترامس كين فصل طهارتني سنة لر وسننه 18 طهارتني سنة لر أنسكست ديابت أنسكست سنة بار ديابت برينس استقبال القبلة قبلة قرب طهارة علش. Mana bu haqda ochiq nima kelmagan, dalil kelmagan. Ochiq dalil kelmagan, shuning uchun ba'zi ulamolar bu sunnat deyilmaydi. Kim qaysi tarafga qarab tahorat olsa, olaveradi. Ya'ni ayni tahorat olgan paytda qiblani qarab, qibla tarafga qarab yuzlanib tahorat olish sunnatligiga biron-bir dalil kelmagan. Mustivaku, ki misvak ishlatish. Misvak ishlatish bu tahorat sunnatlaridan. Va ghuslul kaffayni thalathan, qo'lni 3 marta yuvish bu sunnat. غسل الكفين ثلاثا والبداءة قبل غسل الوجه بالمضمضة والاستنشاق يوز يوشتن أولدن أغزن چايقاش وبرونجسو أولش سنة شير ده سوال تقول هذا مؤلف أغز چايقاش برونجسو أولشن فرزلار قطار ده ذكر كما دم يعني فرزلارن ذكر خيام بيت يوز يوشن ذكر قلب ومنه المضمضة والاستنشاق يعني برون بلان أغزن Shunga kiradi dedi. Bu yerda sunnatlarni qatorida zikr qilyapti. Bu yerda sunnat degan paytda shu yuzni yuvishdan oldin bo'lishi sunnat deyapti. Ya'ni go'yoki yuzni yuvinglar deganda ham og'iz chayqinglar, burunga suv olinglar va yuzni yuvinglar degan buyruq bor. Endi Hanbaliylar mazhabida shuni oyatdagi yuzni yuvinglar degandan uchalasini tushungan. Mana shu uchalasini birinchi og'izdan chayqab, keyin burun og'izga suv olib chayqab, keyin burunga suv olib, keyin yuzni yuvishingiz Mana shu tartibda bo'lishi sunnat demoqchi. Bu yerda ayni og'izni chayqashni o'zi sunnat demoqchi emas. Kimdir xato tushunib qolishi mumkin. Ular Hanbaliyda farz deydi buni. Og'iz chayqash, burunga suv olish farz deydi-yu. Go'yoki mana bitta yuzni o'zida 3 ta joy yuvilyapti. Shu 3 ta joyni mana shu tartibda bo'lishi sunnat. Shuning uchun o'tganda kimdir so'radi darsdan keyin talabalardan biri biz aytdik-ku, farzlarning orasida tartibga rioya qilish farz. Sunnatlarning orasida tartibga rioya qilish sunnat dedik. Tartibu bayna al-fara'id fard va bayna sunani sunna dedik. Og'iz bilan og'iz chayqash bilan yuzni yuvish orasida bo'lsa-chi deyildi-da, kimdir so'radi. Ya'ni bu bitta a'zo hisoblanadi-da. Bitta a'zoni orasidagi yuviladiganlar bu ham babi sunnat bo'ladi. Shuning uchun kimdir birinchi yuzini yuvib, keyin og'zini chayqasa, hatto farz deganlar nazdida ham yoki shu og'iz chayqash bilan burunga suv olishni orasida tartibni o'zgartirsa, babi sunnatni orasida tartibni nima qilayotgan bo'ladi, rioya qilmayotgan bo'ladi, xolos. طارت طارت بلورة قال والمبالغة فيهما لغير صائم أغز شاي قشتا فيهما داك زمير مضمضة بلا استنشاق كبراد أغز شاي قشتا وبرنجة سوء علشتا مبالغة قلش وسنة لكن لغير صائم روزو دار بو مجان كشي اوچن عند روزو دار بوسا چه باز علماء مكروه ديشكن مبالغة قلش باز علماء حرام ديشكن اگر روزة فرض روزة بوسا حتى حرام هم ديشكن باز علماء mubolag'a qilish. Nimaga deyilsa? Chunki ro'zador odam mubolag'a qiladigan bo'lsa, suv ketib qolishi mumkin. Va ro'zasi ochilib qolishi mumkin. Endi bu nafl ro'za bo'lsa, nafl ro'zani ochgan bo'lasiz, shuning uchun ba'zilar makruh deyishgan. Agar tutgan ro'zangiz farz ro'za bo'lsa, bu endi farz ro'zani ochish ehtimoli bo'lgani uchun harom mubolag'a qilish harom deganlar bor. Farz agar ro'za farz bo'lsa. Xo'p, shu yerda mubolag'adan maqsad nima? Ya'ni qachon mazmaza qilish oddiy bo'ladi-yu, qachon mubolag'a qilgan bo'lasiz. Ba'zilar shuni g'arg'ara qilsa mubolag'a qilgan bo'ladi deb tafsir qiladi. Ya'ni mazmazada mubolag'a qilish g'arg'ara bilan bo'ladi deydi. Suvni olib, chayqab, keyin g'arg'ara qilib, keyin tashlab yuborasiz. Mana bu mubolag'a qilish deydi. Lekin g'arg'ara qilishga biron bir ochiq dalil kelmagan. Ochiq dalil kelmagan g'arg'ara qilishga. Shuning uchun g'arg'ara qilinmaydi. Tavratda g'arg'ara qilinmaydi. Bu sunnat deyilmaydi. Bu mubolag'a qilish bobidan bu sunnat ekan deyilmaydi. Chunki g'arg'ara qilish sunnat bo'lganda biror bir hadisda bo'lsa ham kelardi. Hech qaysi bir hadisda g'arg'ara qilib to'korganligi kelmagan. Na Usmon radhiyallohu anhu, Usmon ibn Affon hadislari, na Abdulloh ibn Zayd, na Oysha onamiz, na Ali radhiyallohu anhu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam tahoratlarni sifatlab bergan hadislar birortasida g'arg'ara kelmagan. Shuning uchun g'arg'ara qilinmaydi tahoratda. Xo'p,
agarki ba'zi fuqaholar shu g'arg'ara qilish mubolag'a deb tafsir qilgan bo'lsa ham ochiq dalil kelmagan bunga. Lekin nima bilan bo'ladi desa, endi ba'zi ulamolar uchta amalni uchalasi topilsa mubolag'a bo'ladi deydi. Shuni ikkitasi topilsa bu oddiy mazmaza deyishadi. Ya'ni mazmazada suv olish bor, og'izga suv olasiz, bu bir. Chayqash bor, ikki. Keyin uni chiqarib yuborish bor. Chayqagandan keyin suvni tashqariga chiqarib yuborish, mana bu uchta. Shu uchta amalni hammasi topilsa mubolag'a qilgan bo'lasiz deydi. Endi shuni ikkitasiga cheklanish u mubolag'a qilmagan bo'lasiz. Ikkitasiga cheklanish suvni oldingiz u chayqamasdan yutvordingiz. Tashqariga chiqarmadingiz, ya'ni uchinchi amal topilmadi. Mazmun lekin mazmaza qilgan bo'laverasiz. Yoki suvni oldingiz, chayqamasdan yana to'kib yubordingiz. Chayqamadingiz. Mazmaza qilgan bo'lasiz, lekin mubolag'a qilgan bo'lmaysiz deydi. Lekin uchalasidan bittasi topilsa, umuman mazmaza qilgan bo'lmaysiz deydi. Ya'ni suvni oldingiz, na chayqamadingiz, na tashqariga chiqarmadingiz, yutdingiz. Bu suv ichdi deyiladi. Mazmaza qildi deyilmaydi-da. Ha, suvni olsangiz, yutvorsangiz. Suv ichdi deyiladi. Shuning uchun mazmaza ham qilgan bo'lmaydi deydi. Shu uchta amalni ikkitasi topilsa, mazmaza, uchta uchalasi topilsa, mubolag'a qilgan bo'lasiz deydi. Bittasi topilsa, mazmaza qilgan bo'lmaysiz deydi. Endi ba'zi ulamolar o'sha ayni mubolag'a qilish mazmaza qilgan paytda yaxshilab, ya'ni suvni hamma tarafga, og'izni hamma tarafga yetkazib turib, yaxshilab chayqab, keyin chiqarib yuborish mana bu mubolag'a deb shuni aytishadi. Bu sunnat faqat kim uchun? Ro'zador bo'lmagan kishi uchun. Xo'p, istinshoq, burunga suv olishda mubolag'a qilish nima bilan bo'ladi deyilsa, bu o'sha suvni olgan paytda burunni o'sha yuqori qismiga achitadigan darajada tortish. Suv olgan paytingizda burun bilan nafas olib yuqoriga tortasiz, burun achitadigan darajada tortish. Mana bu mubolag'a qilish bo'ladi. Mana bu sunnat. Ammo suvni shunchaki burunga olsangiz, istinshoq qilgan bo'lasiz. Suv burunga yetsa, istinshoq qilgan bo'lasiz. Endi mubolag'a qilish o'shani yuqoriga ko'proq tortish bilan bo'ladi. Bu sunnat. Ro'zador odam shuni qilmaslik kerak, chunki burun orqali bo'lsa ham ichga ketib qolib, ro'zasi ochilishi mumkin. Shuning uchun ro'za faqatgina og'izdan kirsagina ro'za ochiladi emas, balki tanani boshqa joyidan bo'lsa ham ichga biror bir narsa kirishi bilan ro'zadorning ro'zasi buziladi deganlar dalili mana shu haqida kelgan hadis. Laqit ibn Sabira radiyallohu anhudan kelgan hadis va baligh fil istinshaq illa an takuna soima. Xo'p, burun odatda taomlanadigan nima? Odatda taomlanadigan nima emas? Burun emas. Og'izdan inson og'zi bilan masalan taom yeydi. Lekin burun orqali ketgan tomchini ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ichki ketganligi uchun nima deb bilyapti? Uni ro'zani ochadi deb bilib, shuning uchun ro'zador odamni mubolag'a qilishdan qaytardilar. Nima qaytardilar? Bu o'sha ro'za masalasidagi nimaga ham dalil bo'ladi bu. Xo'p, keyin aytibdiki, "Wal mubalag'atu fi sa'iril a'zo'i mutlaqo." Qolgan a'zolarda ham mubolag'a qilish sunnat deyapti. Qolgan a'zolarda mubolag'a qilish nima bilan bo'ladi? Bu yerdagi mubolag'a o'sha ba'zilar aytgandek ishqalab yuvish. Talk, ya'ni suv tekkizgandan keyin ishqalab yuvish mana shuni sunnat deyishadi. Shunga ko'ra kimdir masalan jurmayni ochib qo'ysa-yu, faqatgina oyog'inimday tutib qaytib olsa, 3 martamday tutib, 3 marta yuvsa olsa, tarat-tarat ko'tadim. Yoki qo'linimday qilib tursa-yu, masalan yuvilsa bo'ldi, umuman tegmasa, ishqalamasa. Ya'ni hisobga o'tadi. Hisobga o'tadi deyishadi ulamolar. Lekin mana bu dalk ishqalash bu nima? Sunnat. Ishqalash bu sunnat. O'sha hozir mubalag'a fi sa'il a'zoga kiradi. Sunnat deyishadi ulamolar. Ishqalab nima qilishi? Sunnat. Faqat kimni nazdida ishqalash farz bo'ladi desa, suv oz bo'lsa deyishgan. Suv oz bo'lsa, uni ozgina olib ishqalab yetkazishingiz mumkin. Lekin uni shunday qo'yaman desangiz, ikkita a'zo, uchta a'zoga ishlatgandan keyin yetmay qolishi mumkin. Mana shu paytda ishqalab yuvish vojib bo'ladi deyishadi. Suv oz bo'lgan paytda. Bu birinchi holat. Ikkinchi holat, kimnidir barmoqlari jips joylashgan bo'lsa, masalan, oyoq barmoqlari ayniqsa ba'zilarda o'sha suv kirmay qolish ehtimoli bo'ladigan darajada jips bo'lsa, mana bularning orasiga suv yetmay qolish ehtimoli bo'lsa, unda o'sha ishqalab o'sha joylarga suv yetkazish shu paytda vojib bo'ladi. O'sha kishining haqqida. Aslida dalk nima emas, vojib emas. Illo Molikiy mazhabda o'sha yuvdi deyish uchun ishqalash shart deyishadi, lekin aksar ulamolar ishqalamasa ham yuvilgan hisoblanaveradi deydi. Suv oqib o'tsa bo'ldi deydi. Ya'ni suv oqsa yuvilgan hisoblanadi deydi. Va tahlilu va ziyadatu fi ma'il vajhi deyapti.
yuzga olinadigan suvni qolgan a'zolarga olinadigan suvdan ko'proq qilib olish sunnat deyapti. Chunki yuzda kipriklar bor, qosh bor, soqol bor, masalan, erkaklarga nisbatan bu ko'proq suv talab qiladi. Ya'ni suv yetmay qolgan bo'lish xavfi bo'lganligi uchun ya'ni ko'proq suv olgan afzal deyishadi, bu sunnat deyishadi. Va tahlilul lihyatil kathifa. Qalin soqolni ihlol qilish bu ham sunnat. Qalin soqolni ihlol, tahlil qilish yoki ihlol qilishdan maqsad o'sha barmoqlarni taroq shaklida nima qilish? Soqolni orasiga tiqib turib, oralarga suv yetkazish. Yoki ba'zilar ost tarafidan nima qilishadi? Yoki bu shaklda masalan pastga qarab turib, taroq shaklida qo'lingizni hullab turib nima qilish? Suv yetkazish, oralarga suv yetkazish, ihlol qilish mana bu sunnat deyapti. Va ta'khrilul asabi' barmoqlarni ihlol qilish ham sunnat. Barmoqlarni ihlol qilish barmoq degandan keyin qo'l barmoqlari yu oyoq barmoqlari ikkalasi ham kiradi. Yuvayotgan paytda orasini ihlol qilib, barmoqlarni orasini suv yetkazib ishqalab yuvish bu sunnat deyishadi. Oyoq barmoqlarini esa o'sha masalan o'ng oyog'ini masalan o'ng qo'lini jimjilog'i bilan masalan oralarini nima qilib chiqish, ihlol qilib chiqadi. Chap qo'li bilan chap oyog'inikini va hokazo. Ya'ni bu ma'lum bir kayfiyat kelmagan, lekin mana shu tarzda oralarga suv yetkazib ishqalab chiqish barmoqlarini oralarini bu sunnat. Va akhdhu ma'in jadidin lil udhunayn 10-chi sunnat, tahorat sunnatlaridan 10-chisi quloqqa alohida yangi suv olish deyapti. Ya'ni boshga mas tortish uchun qo'lingizni suvlab nima qilasiz? Mas tortasiz. Xo'p, keyin quloq boshdan dedik. Quloqqa mas tortish uchun yana alohida suv olib, keyin mas tortgan sunnat deyapti. Bu ixtilofli masala. Bu sunnatmi yoki shu boshqa olingan suv bilan ham boshingizni ham quloqingizni mas tortasizmi? Mana bu ixtilofli masala. Aksar ulamolar shu alohida olgan afzal degan, Hanafiy mazhab ulamolari shu boshqa olingan suv bilan ham boshqa ham quloqqa mas tortiladi deydi. Mana shu to'g'riroq. Shayx al-Islom rahimahulloh shuni ixtiyor qilganlar. Bu haqda kelgan hadislar zaif. Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhuning o'zlaridan kelgan, bu o'zlarining ijtihodlari deyishadi. Lekin ochiq hadis kelmagan alohida suv olganliklariga. Sahih hadislarda kelgani Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qo'lga olgan qo'lni yuvish paytiga qo'lni yuvish olgan suvlardan boshqa suv oldi, boshqaga mas tortish uchun deb keladi. Ammo quloqqa alohida yana suv oldi degan ma'nodagi hadislar zaif deyishgan. Va taqdimul yumna alal yusra 11-chi sunnat o'ng qo'lni chap qo'ldan oldin yuvish. Mana bu o'ng tarafdan boshlash sunnat, tahorat a'zolarini o'ng tarafdan boshlash sunnat, lekin bu ikkitalik a'zolarda. O'sha qo'l bilan oyoqda asosan ikkita qo'l, ya'ni qo'lni tirsakkacha yuvish farz. Mana bu farzning orasida birinchi o'ng, keyin chap yuvishingiz sunnat. Kimdir endi chap tarafni qo'lini yuvib, keyin o'ng qo'lini yuvsa, xilof sunnatga xilof amal qilgan bo'ladi, lekin tahorati tahorat. Aytganimizdek, nimaga tushmaydi bu? Tartib farz edi degan, o'sha farz bo'lgan tartib bobidan emas, bu sunnat bo'lgan tartibdan. Chunki bitta farz bo'lgan azoni, ikkita azoni, ikkita qo'lni birini ikkinchisidan oldin bo'lishi bu shu o'ng qo'l chap qo'ldan oldin bo'lishi sunnat deyiladi, farz emas bu. Lekin bittalik a'zolarda bunga rioya qilinmaydi. Ya'ni yuzga olingan suv ayni o'ng chekadan boshlashi sunnat deyilmaydi. Yoki boshqa mas tortiladi, boshni o'ng tarafidan birinchi mas tortib, keyin chapga tortasiz deyilmaydi deyishadi. Bittalik a'zolarda bu o'ng tarafdan boshlash sunnat deb aytilmaydi deyishadi. Va mujawazatu mahallil fardi. 12-chi sunnat farz o'rnidan oshirib yuvish sunnat deyapti. Mana bu qarang, alohida sunnat deb zikr qilyapti. Farz o'rni tirsakkacha bo'lsa, qo'lni farz o'rni shundan oshirib yuvish ziyada, unga mujavaza, shundan o'tish, o'tkazib yuvish, mujavaza shundan o'tkazib yuvish bu sunnat deyapti. Asli tirsakkacha bo'lgani farz. Endi mujavaza bo'lishi bu sunnat deyiladi. Endi ba'zi ulamolar qancha ko'proq oshirsangiz, shuncha yaxshi deydi. Hatto qo'ltiqgacha bo'lsa, qo'ltiqgacha, oyoqni masalan tizzagacha yuvaman desangiz, tizzagacha qancha oshirib yuvsangiz, shuncha afzal degan olimlar bor. Chunki tablughul hilyatu minal mu'min haythu yablughul wudu hadisiga suyanib, mu'min kishini o'sha bezagi tahorat suv qayergacha yetgan bo'lsa, o'sha yergacha bo'ladi. Demak, qancha ko'p uzaytirgan bo'lsa, qiyomat kuni unga beriladigan bezak shuncha ko'proq bo'ladi degan ma'noda tushunishgan hadislarni Abu Hurayra radhiyallohu anhu ning ijtihodlari bo'lgan. Ba'zi olimlar shuni
Abu Hurayra radıyallahu anh'ın içtihatlarını alıp yani şunu sünnet değişken. Lakin Şeyhül İslam rahimahullah dediler ki bu doğru sünnet mastıydı. Ziyade kılıç, ettehcil ve gurra deyip koyadı. Yani bu sünnet mastı işadı. Bir yerde iki tane arasında ajratmamız gerekiyor. Farz ornadan az yine miktarda aşırış kereyi bula dediğimiz. O kaysi babtan anık farz bugün miktarını yuvuşka kamil işanç hasıl kılışız için bir kısmen aşırış kereyi buladı. Bana bunu hemen aytadı. Bunda muamma yok. Hemen nazıda bu. Çünkü aynı millimetre geçişe tırsakını özgü apkelemen deyiş kıyın. Şunu az yine aşırıladı. Az yine aşırıladı. Ta ki tırsak toluk kirişliğini anık işanç hasıl kılışız için. Lekin ondan bir ağını aşırış mesela, yok ayakta yugen peyde topuktan ence tepe geçe, baldırız diyarma geçe mesela yuvuş, yok tizege yakın roh geçe yuvuş, bana bu sünnet mastı iladı. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir ağır mertebesi hem hadislerde kigen buluş kere gidi, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mesela şu sünnetke amel kılıp eğer şu afzal bugün de daima rivayet kılınken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tavratlarını sıfatla birgen hadislerge kararsak, bir ortası da mesela yelkes geçe yuvardı, tizes geçe yuvardı degen cahiler kemegen. Eğer şu afzal bu gende, Peygamber Resulullah bir ömer tabi senin kursu bir iş kere gidi. Yok ki gahı da kılıp gahı da kımaslı kere gidi, hiç bulma gende. Bana bu nersen kıma genlikleri, bir ömer hadiste kime genlikleri, bu nersen sünnet masli yüge darulat kıladı. Şu doğru rak, yani bu sünnet mas. Lekin az yine miktarda aşırıladı, şu yüz diyor gendeyim mesela, az yine miktarda canı astı bilen koşup yuvuladı, yüzünü toluk yuvuş maksadı da. Vel gıslatü thâniye ve thâlise. 13. sünnet, taharattaki İkinci, üçüncü meratebe yuvuş sünnet diyebdi. Yani üç merteden, her bir azı üç merteden yuvulsa, başka mes tartıştan başka azalar, üç merteden yuvulsa, şimdi bir mertesi farz, ikinci, üçüncü sünnet. Çünkü Allah Teala şu azalarını yuvuşka büyürdü, adet kemedi ayette. Bu bir merte yuvgen adam şu ayetke bu isingen buladı. Üç merte yuvuş bu nümedeki gen, hadislerdeki gen. Şunun için ikinci, üçüncü yuvuş bu. İkinci merte, üçüncü merte yuvuş sünnet deyildi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayrım hadislerde fakat yine her bitti azanı bir merteden yuvup taharata gelinlikler ki gen. İmam Bukhari'de keledi. Tavadda'a merreten merra. Her bitti azanı bitti bir merteden yuvup taharata gelinler. Bazı hadislerde keledi her bitti azanı iki merteden yuvup gelinler halas. Merreteyni. İki merteden yuvup taharata gelinler. Bazı hadislerde keledi ayrım azalarını üç merte, ayrım azalarını iki merteden yuvup gelinlikler ki gen. Şunun için ulamalar içindeki ki sünnetke kamil manada amel kılaman dediğin adam her zaman da bu şeye ben sünnetke amel kısın. Yani aslında kamil sıfatını galiben şu kamil sıfatı kılın. Üç merteden. İşte isbâğül vudu, taharatını isbâh kılış degeni, şu mükemmel alış degendi. İşte aynı üç merteden yuvup sünnetteki gendi kamil alış için iledi. Lakin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gâhı da bir merteden hem az olan yugen bu genden ki bu şey sünnet gibi amel koyun bir merte bu seyem yok. Gahı da bu seyem mesela. Lekin bunu daimi sünnet koymayın. Bazılar bu şey daim bir rekat bitir oku, bir rekat geçiş oladı. Yengilini alıp demek bir merte farz iken de bir merteden onun geçiş alışı babı denmez. Lekin sünnet gibi amel kılışı babı den. Bu kaçan mesela gahı da farzga ikamet açık az yine koyan peyte tarot alı yapsız. Bu şey peytlerde şu sünnet gibi amel kılın. Bir merteden yugen bana. Ülgülüş için farzga cemaatka ülgülüş için mesela. Şuna peytlerde ben sünnet gibi amel kılıp bir merteden yuseyiz. Buladı. Gahda iki merteden. Gahda aralaştırıp bazı azalarını üç merte bazılarını, iki merte bazılarını bir merteden buluşu. Onda sonunda bu seyem. Çünkü amel kılınsa hadislerinde hamasıya amel kılınken buladı. Ostishabu zikri niyeti ile ahiril vudu. 14. taharat sünnetlerden 14. niyetini yadizde buluşu. Ta taharatını ahir geçe. İstishab zikir degeni. Uşa niyet yadizde buladı, ta taharatta ahir geçe. Çünkü niyet, başıda niyet kılasız. Taharatta niyet kılasız. Keyin ihtimal, mesela hayaliz başka derse geçiş mümkün. Bunun zararı yok. Lekin şu niyet, taharat niyeti de buluşu, Allah Teala büyürgen ikenligi, şu üçü mesela taharat alı yapkenligi, ve hakeza, şu taharat niyeti de çalgımasından, şunda buluşluk bu sünnet değişken ulamalar. Lekin nimemez, farzmez. Farz nime, istishabu, hükmüha deyişedir. Yani müstehabbu yani istishabu zikrin niyye. Bana bu zikrun niyye müstehab deydi. Lekin hükmün istishabu hükmüha bunu farz deyişken. Bu ne degeni? Yani niyet kıganizden keyin ta taharat abu günizce şu niyetini buzmasligiz.
niyatni buzmasligingiz. Mayli, xayolingizdan ko'tarish boshqa narsa bu. Xayolingizda doim yodingizda bo'lib, oxirigacha yodingizda bo'lishi bu sunnat deyapti. Bu mustahab deyapti. Lekin niyatingizni buzmasligingiz vojib bu. Chunki oraga kelib tahorat niyatini buzsangiz, ya'ni tahorat niyatini buzsangiz degan tahorat niyatda emas, boshqa niyatda, shunchaki tozalik niyatida yoki boshqa niyatda yuz qo'lingizni yuvsangiz bu o'tmaydi endi. Mana bu niyatingizni buzmagan bo'lishingiz bu vojib bo'ladi deyishadi. Al-ityanu biha inda ghasl al-kaffayn. Biha degan zamir nimaga boradi? Niyatga boradi. Al-ityanu biha, ya'ni o'sha niyat qilish degani, ityan biha niyat qilish qachon? Inda ghasl al-kaffayn. Qul yuvishdan oldin yoki qo'l yuvayotgan paytingizda niyat qilishingiz mustahab. Chunki tahoratdagi birinchi amal nima? Qo'l yuvish. Ya'ni bismillahni aytib qo'l yuvish. Xo'p, shu bismillahni aytishda qo'l yuvayotgan paytda niyat qilgan bo'lishingiz bu sunnat deyapti. To'g'ri, niyat o'zi farz emasmidi? Niyat o'sha shartlardan emasmidi tahoratni? Nega sunnat deyapti? Ya'ni hozir Hanbali mazhabda birinchi vojib qachon? Suv og'izga suv olishmi? Demak, og'izga suv olishdan oldin niyat topilishi vojib bu, o'sha shart. Lekin qo'l yuv undan oldin qo'l yuvayotgan paytda niyat bo'lishi bu endi sunnat deyapti. Chunki o'sha sunnatga amal qilishingiz uchun. Xo'p, bir kishi masalan qo'lini yuvyapti. Oddiy qo'lini masalan kir bo'lib ketgan, yuvyapti. Yuvib bo'lgandan keyin tahorat qilaman degan, tahorat qilaman deb niyat qilib, og'zini chayqab ketdi. Tahorat ko'tardim, qo'lini qaytib yuvmadi. Qo'lini yuvayotgan paytda niyat yo'q edi. Keyin qo'lini yuvib bo'lib, tahorat olaman deb to'g'ri og'zini masalan chayib ketdi. Mana bu sunnatga xilof qilgan bo'ladi, to'g'ri. Sunnatga xilof qilgan bo'ladi deganimiz go'yoki tahoratda qo'lini yuvmagan bo'ladi. Chunki niyat keyin boshlandi-da, bu qo'lini yuvishi o'sha nima maqsadda yuvayotgan bo'lsa, qo'lini tozalash uchun, o'sha niyat uchun bo'ldi. Bu tahoratni niyat qilmadi bu. Go'yoki tahoratda kaftini yuvmasdan to'g'ri nimadan boshlab ketgan bo'ladi? Og'iz chayqashdan boshlab ketgan bo'ladi. Mana shu yerda, ya'ni birinchi farz bajariladigan birinchi farzdan oldin bo'lishi shart, o'sha paytda shart bo'ladi, vojib. Undan oldin ba'zi sunnat amallar bo'lsa, sunnat amallardan oldin niyat qilib olsangiz sunnat, chunki o'sha sunnatni savobini olish uchun, o'sha tahorat to'liq qilgan bo'lishingiz uchun. Endi biz masalan og'iz bilan burunga suv olish agar sunnat dedik, aksar ulamolar shu to'g'riroq dedik. Agar sunnat deydigan bo'lsak, yuz yuvish birinchi farz desak, demak yuz yuvishdan oldin topilishi niyatni vojib deymiz. Undan oldin bo'lishi sunnat ekan deymiz. Nalga? Undan oldin bo'lishi sunnat. Shu boyagi misolimizda kimdir kelib qo'lini yuvdi, ovqat yegandan keyin qo'lini yuvib og'zini chayqadi va burnini ham qoqib achchiq narsa yegan ekan, burnini ham qoqdi deylik. Keyin tahorat qilaman deb yuzdan yuvib ketsa, yuzdan boshlab yuvib ketsa, mana bu farzdan oldin tahorat qilib olyapti. Niyati niyatga o'tadi, faqat sunnatga amal qilmagan bo'ladi. O'sha qo'lni yuvishi, og'iz chayqashi, burunga suv olishi bu odat bobidan bo'lib qoladi. Shu sunnatlarga amal qilmagan bo'ladi, xolos. Lekin vojibni o'tagan bo'ladi. Ammo bir kishi yuzini ham yuvib, keyin tahorat qilaman deb qo'lidan davom etib ketsa-chi? Yo'q, buniki niyat orada bo'lib qoldi. Tahorat tahoratga o'tmaydi. Birinchi go'yoki yuzni yuvmagan bo'ladi bu. Tahoratni yuzni yuvmagan bo'ladi. Tushunarlimi? Birinchi farzdan bajariladigan farzdan oldin bo'lishi vojib. Sunnatlardan ham oldin bo'lishi sunnat deymiz. Bitta shuni aytyapti. Al-ityan biha inda ghasl al-kaffayn deb, o'sha sunnatdan oldin bo'lishligi, sunnat amaldan oldin bo'lishligi o'sha paytda bo'lishi sunnat. Va nutqu biha sirra. Ichida, ya'ni sirri ravishda, maxfiy ravishda talaffuz qilishi niyatni sunnat deyapti. Buni boshida aytib o'tdik, to'g'rirog'i sunnat emas dedik. To'g'rirog'i sunnat emas, ya'ni na tahoratda, na namozda niyat qilinmaydi tilda. Ya'ni niyat qalbda bo'ladi. Niyat qalbda bo'ladi. 17-chi sunnat qavlu ashhadu an la ilaha illalloh wahdahu la sharika lahu va ashhadu anna muhammadan abduhu va rasuluhu. Mana shu zikrni aytishi sunnat tahoratdan keyin. Ma'ruf ibasarihi ila sama ba'da faraghihi. Tahorat olib bo'lgandan keyin nazarini nimaga? Osmonga qaratib, mana shu duoni aytishligi sunnat deyapti, lekin ulamolar duo sabit bo'lgan, lekin osmonga qarab aytishligi sabit emas deyishadi. Hadislarda bu sabit bo'lmagan deydi. Shuning uchun duoni o'zi aytiladi va boshqa bundan tahoratdan keyin kelgan duolar ma'ruf, shularni aytish sunnat. 18-chisi va an yatawalla wudu'ahu bi nafsihi min ghayri mu'awana. Ya'ni tahoratni birovni yordamisiz o'zi olishi sunnat deyapti. Yatawalla bi nafsihi wudu'ahu bi nafsihi, ya'ni tahoratni o'zi oladi. Min ghayri mu'awana, birovni yordamisiz.
bo'lishi sunnat. Tahorat masalasidagi birovni yordamidan foydalanishni ulamolar bir qancha qismga bo'linadi. Tahorat suvini tayyorlab berishni ziyoni yo'q deyishadi. Ya'ni kimdir tahorat suvini tayyorlab berdi, uni yordami tayyorlab berish bo'ldi. Keyin qolganini o'zingiz oldingiz tahorat. Mana bu tarzdagi yordamdan foydalanish muammo emas deyishadi. Birov tayyorlab berdi, siz keyin masalan qumg'onga masalan suv ilitib quyib olib kelib berdi, yog'ini keyin o'zingiz tahorat oldingiz. Yordam berishni ikkinchi turi quyib turish. Tahorat asnosida quyib turibdi, siz tahorat olyapsiz. Mana bu joizmi? Ya'ni ba'zilarda biz tarafda endi shunaqa tushuncha bo'lsa kerak, shu yoshi kattalar quyib turaylik desa yo'q derdi masalan. Agar shu narsani joiz emas deb bilsa, yo'q, bu joizlikka joiz. Lekin bu yerda aytgandek o'zi qilgani afzal deyapti. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga Mug'irat ibn Shu'ba tahorat qilganliklari, tahorat quyib turganliklari kelgan. Ya'ni bu bir qancha hadislarda kelgan bu. Joiz, ya'ni makruh sanaladi yoki boshqa deyilmaydi. Kimdir masalan quyib turaman desa, foydalansa joiz. Lekin o'zi qilgani afzal deyiladi. Uchinchi turi bor, birov yuzingizni yuvib qo'ysa, nafaqat quyadi, suvni olib yuzingizni yuvib qo'ysa, qo'llaringizni yuvib qo'ysa. Mana bu tarzda foydalanishchi, agar ehtiyoj bo'lsa, ya'ni masalan o'zi suv ishlata olmaydigan odam, bunda hech qanday karohati yo'q. Ehtiyoj bo'lsa karohati yo'q. Aslo vojib bo'ladi, ya'ni birovga haq berib bo'lsa ham kasal odamlar, agar farzandlari bo'lmasa xizmat qiladigan va hokazo, imkon bo'lsa haq berib bo'lsa ham o'sha tarzda tayammumga o'tmasdan o'sha tarzda tahorat qilish kerak bo'ladi. Kimdir masalan yuzini yuvib qo'ya bilsa, qo'llarini yuvib qo'ya bilsa o'sha tarzda tahorat oladi. Agar endi qodir bo'lmasa birovni ijaraga olishga, o'ziga tahorat qildirib qo'yish uchun va birovga masalan farzandlariga o'xshash xizmat qiladigan hech kim bo'lmasa, endi iloji yo'q o'sha paytda keyin tayammumga o'tadi, o'zi to'g'ri ololmaydigan bo'lsa. Ammo hech qanday ehtiyojsiz, shunchaki o'tirsa-yu hech qanaqa uzr yo'q, o'zi olsa bo'ladi. Kimdir kelib yuvib qo'ysa, bu ham tahoratga o'tishga o'tadi deydi, lekin ulamolar kamida makruh, chunki kibrdan dalolat qiladi bu narsa deyishadi va hokazo. Qilmagan afzal deyishgan. Shu yerda darsimizni tugatamiz. Subhanakallohumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astag'firuka va atubu ilayk.